Toshkent viloyatida esa O'zbekiston-Misr biznes forumi tashkil etildi. Ikki davlat ishbilarmon vakillari ishtirokida o'tkazilgan uchrashuvlar, muzokaralarda turizm, farmatsevtika, elektrotexnika va boshqa yo'nalishlarda o'zaro manfaatli kelishuvlarni imzolash ko'zda tutilgan. Batafsil hozirgi lavhamizda. O'zbekiston Misr strategik geografik joylashuv jihatdan o'xshash va uzoq tarixiy savdo aloqalariga ega bu ikki davlat o'rtasidagi munosabatlar bugun o'zining yangi davrini boshlagan. So'nggi yillarda ikki mamlakat o'rtasidagi savdo hajmi oshganini ayniqsa energetika, farmatsevtika, oziq-ovqat sanoati va to'qimachilik kabi sohalarda ko'rsa bo'ladi. Hozirda O'zbekistonda Misr kapital ishtirokidagi kompaniyalar soni 40 tadan ziyod va holanki 2017-yilda ularning soni 13 ta bo'lgan xolos. Bu borada raqamlarni oshirish uchun har ikki tomonda xohish va shunga monand takliflar bor. O'zbekiston Misr biznes forumi o'zaro manfaatli kelishuvlar uchun yaxshi platforma. Bu juda kamyob holat, ya'ni shaxsan prezidentning o'zi tadbirkorlikni chet ellik investorlarni qo'llab-quvvatlashi va mening fikrimcha davlatingiz rahbari bu yo'nalishda salmoqli ishlarni olib bormoqda. Aynan biz sarmoyadorlar uchun bu yer qulay va sharoitlarga ega deya ayta olaman. Bu hamma yerda ham kuzatilavermaydi. Bir qator Misr kompaniyalari allaqachon yurtingizda o'z faoliyatini yo'lga qo'ygan. Mana bugunning o'zida hali tadbir o'z nihoyasiga yetmay turib, qishloq va suv xo'jaligi yo'nalishida ikkita qo'shma loyiha bo'yicha shartnomaga erishildi. Ta'kidlashim kerak, so'nggi yillarda O'zbekiston-Misr munosabatlari har qachongidan ham mustahkamlanib bormoqda. Ayni paytda turli soha tadbirkorlar B2B formatda uchrashuvlar olib borishmoqda. Bugungi kunda O'zbekiston investitsiya kiritish uchun eng qulay lokatsiya, sababi har tomonlama imkoniyatlar yaratilgan. Bu yerda yosh, salohiyatli kadrlar ham ko'pchilikni tashkil etadi. Davlat tomonidan yaratib berilayotgan qo'shimcha imtiyoz va e'tibor esa mamlakatingizning investitsion jozibadorligini yanada oshirmoqda. Forumda 60 dan ziyod kompaniyalar ishtirok etdi. Shundan 20 tasi Misrning yetakchi biznes doira vakillari. O'tkazilayotgan ushbu uchrashuvlar har ikkala tomon uchun manfaatli desam adashmayman. Sababi bu prezidentingizni aynan biz sarmoyachilarga bildirayotgan ishonchini ham ko'rsatmoqda. Kompaniyamiz oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi sohasida potensial mijozlar topish maqsadida suhbatlar tashkil etmoqda. Yurtingizda yetishtirilayotgan meva va sabzavotlar sifat jihatdan ustun va O'rta Sharq mamlakatlarida bu mahsulotlarga talab ham yo'q. Aynan Misr orqali O'zbekiston o'z tovarlarini Afrikaga olib kirishi mumkin. Chorvoq turistik rekreatsion zonasi direksiyasi vakillarimiz, bilasiz, turistik zona maxsus iqtisodiy zona hisoblanadi. Bu maxsus iqtisodiy zonada soliq bo'yicha bojxona to'lovlari va boshqa bir qator imtiyozlar berilgan. Albatta, biz mana shu imkoniyatlardan foydalangan holda shu investorlarga shularni taklif qilmoqchimiz. Qolaversa, tadbir kun tartibiga asosan Misr delegatsiyasi Toshkent viloyatidagi qator ishlab chiqarish obyektlarida bo'lib, hududning iqtisodiy imkoniyatlari bilan ham tanishdi. Hozirda Toshkent viloyatida 1600 tadan ziyod chet el kapitali ishtirokidagi korxonalar faoliyat yuritmoqda. Shundan 300 tasi so'nggi 2 yilda ochilgan. O'zbekiston-Misr biznes forumida bu raqamlar yana ko'payishi kutilmoqda.